Tushda zambil ko'rishning ta'birlari. Ulamolarning aytishlaricha, tushdagi zambil ayol yoki kanizakdir. Kimki tushida zambili borligini ko'rsa, unda xodim paydo bo'lishiga dalil bo'ladi. Boshqa bir ta'birga ko'ra, tushdagi zambil mol-u ne'matni bildiradi. Yana shuningdek, tushda ko'rilgan zambil ayolni, xodimni, kanizakni, mustahkam dinni, tan salomatligini, uzoq umrni, mol-u ne'matni, barokatni va ayollar tomonidan yetilgan merosni bildirishini ham qo'shimcha qilish mumkin.